assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz birodarlarim opa singillarim mana ramazon oyiga ham ikki kun qoldi avvalo bizni bu oyga yetkazgan robbimizga behisob shukurlarimiz ham sanolarimiz bo'lsin payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi va sallamga behisob salovat salovatlarimiz bo'lsin azizlar sizlarga kichkina bir she'r aytib bermoqchiman ramazon oyi haqida och va suvsiz qolmoqni sabr toqat qilmoqni allohga yetishmoqni o'rgandim ro'za ila bandaga marhamatni ro'zadagi rahmatni minglab minglab hikmatni o'rgandim ro'za ila yo'qchilikning ma'nosin solihlarning taqvosin saxovatning bahosin o'rgandim ro'za ila shukur mohiyatini zikr fazilatini taqvodor hayotini o'rgandim ro'za ila hop salomat bo'linglar sizlarga katta rahmat she'rimni oxirigacha tinglaganlaringiz uchun